Salom do'stlar, DTOUS kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda Sample Guys o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz do'stlar. Har doimgi videoni boshlashdan oldin like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Biz o'yinni boshladik. Qarochi do'stlar, bu o'yinda yana obnovleniya bo'ldi. 0.30 obnovleniyasiga o'tdi do'stlar. O'yinda yangiliklar ko'p do'stlar. Mana u ko'rinishlari o'zgargan, menyularni ko'rinishi o'zgargan. Mana o'yin zallarni tanlanishi o'zgargan akalar. Har bitta zalni boshqatdan rasmga olishdi do'stlar. Mana buni zal boshlandi. Mana o'tishlari ham o'zgaribdi do'stlar. Ancha-muncha o'zgarishlar kiritilibdi do'stlar. Mana hozir o'yinimiz boshlanibdi do'stlar. Bugun biz bilan mana Azi Gamer degan bir achkamiz o'ynaydi do'stlar. Qolgan bolalar nimaga yo'q desanglar akalar. Qolgan bolalarni hozir bilmadik, endi uxlayotgan bo'lishsa kerak. Kechqurun olyapmiz bu videoni. O'shaning uchun bezovta qilmasdan Azi bilan shopni olib ping bo'lapti. Qachon Azi bilan birgalikda ovora qoldik do'stlar. Xo'sh, bunda yangilik bor do'stlar, ya'ni jungli zal ochilgan, yangi jungli degan o'sha zalda o'ynab ko'rmoqchimiz do'stlar. Yangi zalni hozir sizlar bilan birgalikda o'ynab ko'rmoqchimiz do'stlar. Mana yetib ham keldik finishga. Bunisidan o'tdik, bunisi easy akalar, yetib keldik. Azi qani? Xo'p, mana. Bo'ldi, bu ham keldi akalar. Xo'p, hozir eski zalni berdi akalar, oldingi zalni qo'yib berdi va buni yorib tashladik akalar. Qarochi, jungli zalda o'ynab ko'rmoqchimiz do'stlar. Yangi jungli degan zal ochilgan, o'sha zalda o'ynab ko'rishimiz kerak. Mana shu oila qachon ana endi kirishdi akalar. Xo'p, endi keyingi zalimizga o'tamiz do'stlar, tezroq. Xo'p, mana bu yerda ham ancha o'zgarishlar kiritilibdimi? Mana biz qoldik, o'ng tarafda orqada turibmiz do'stlar va yana keyingi zalga o'tamiz. Xo'sh, keyingi zal qaysi ekan akalar? Ana yurib, kosmos chiqdi akalar. Xo'p, ana o'rtada ko'rindi do'stlar, ko'rgan bo'lsanglar junglini rasmi chiqdi, o'sha zalda o'ynashimiz kerak do'stlar. Xo'p, bunisini ham yorib tashlaymiz akalar, bunisi ham easy. Xo'p, hoppa. Yaxshi. Xo'p. 8 ta o'yinchi olinadi bunda do'stlar, 16 ta o'yinchi bor hozir. Xo'p. Birinchilardan bo'lib ketyapmiz. Mana shu toshni o'tkazib yoramizda, keyin orqasidan sakraymiz do'stlar. Xo'p, keyingi toshni ham o'tkazib yoramiz va sekin sakraymiz. Voy, tushib ketdi loy. Ses. Voy bo. Bujo 3-4 tasi o'tib ketdi akalar bizdan. Bitta xatoni deb 3-4 tasini o'tkazib yordik akalar. Tezlash endi, shoptoli. Xo'p, mana o'rtadagi temirlardan o'tamiz do'stlar. Qani? Hop, toshga o'tamiz. Keyin mana ustiga o'tamiz-da, keyin yana bitta sakraymiz va bo'ldi do'stlar. Yordik. Hop, bu yerda o'rtasidan o'tamiz do'stlar, chunki bu yerda finish 3 xil joydan bittasida bo'ladi do'stlar mana. Hop, mana chap tarafda ekan. Ko'rdinglarmi do'stlar? Mana har o'yinda har safar o'zgaradi do'stlar mana shuni joyi. Va hozir mana yetib keldik. Voh, tepadan yana bitta tushdi akalar. Hop, Azi mana ekan do'stlar. Hali ham mana u tarafda yurib turgan bu. Ani ko'ramiz, bo'lsam o'tadimi yoki o'ta olmaydimi? Menimcha o'tsa kerak akalar. Ping bo'lapti akalar, yana ping. Ping orada bir ko'tar, tushib ketdi-ku. Orada bir ko'tarilib yana tushib ketyapti akalar ping. O'shaning uchun uzr so'rayman do'stlar. Qotib ketyapti o'sha ping bo'lgan paytida, bo'lmasam normal ishlayapti. Yana tushib ketdi bu loy. O'sha 6 o'yinchi kirdi akalar. Yana ikkita kirsa shu bilan o'yin tugaydi. Menimcha bu qoldi shekilli mana shu joyda. Ha deydi, yana tushib ketib akalar. Xo'p, 6 ta bo'ldi. Bo'ldi, tugadi akalar. 8 ta o'yinchi olindi. Azi qoldi, biz o'zimiz o'tdik do'stlar. Xo'sh. Mana 1 2 3 4 4 ta bot bor ekan do'stlar. 4 ta o'yinchi, 4 ta bot qoldik. Xo'p, to'pni aniqlaydigan zalimiz. Lost Temple. Qaranglar akalar, o'yin chiroylilashdi ancha. Ko'rinishlariga, menyularga, o'tish joylariga hammasiga o'zgartirishlar kiritilib, ancha chiroyli bo'pti akalar. O'sha yangi zaliga ham qiziqdim akalar. Yangi zal ham zo'r chiqibdi, vashi menga yoqdi akalar. Xo'p, shoshmaymiz bu yerda. Yaxshi. Hop. Opa. Yaxshi, o'tib ketdik. Xo'p, hozircha birda ketyapmiz do'stlar. Bunda faqat bitta o'yinchi yutadi, o'shaning uchun xato qilmasdan o'tib ketishimiz kerak. Xo'p. Hop. Opa. Yordik, orqamizdan kelyapti akalar, botlar kelyapti orqamizdan. Botlar ham tekkiz yuradi akalar, chunki bular ham razrabotchiklar tomonidan yozilgan bo'ladi-da o'shaning uchun. Qani, tosh kelyapti. Opa! Yordik akalar, yugur. Tosh chiqib qolmasin.
Va ye dostlar, yoritlashadik. Mana birinchi bo'lib keldik, top 1 ni oldik dostlar, gap yo'q. Mana qaranglar, top 1 ni olgan joydagi nishonlashi ham o'zgardi akalar, qaranglar. Bu yerni ham ancha chiroylilashtirishibdi. Qarochi o'yinni egalari ishlayapti, qarochi. A few moments later. Xo'p, akalar ketdik. O'yin boshlanibdi. Ikkinchi raundimiz boshlanyapti. Xo'sh. Bizga jungli zalini tushirish kerak edi. Bu junglini ko'rmoqchimiz-ku biz. Jungli zali tushish kerak bizga. Xo'p, 18 ta, 19 ta, 20 ta o'yinchi olindi do'stlar. 32 ta bo'lishi bilan o'yinni boshlab yuboradi. Menimcha ana ketdi akalar. 21 ta bo'ldi, u yoqqa botlarni tiqib tiqib yuboradi akalar. Xo'p, junglini qo'y. Tog'osi, shoptoli, ya'ni eski yo'lni qo'yganini qaranglar. Floor flip degan eski zal bu ham yaxshi chirib ketgan. Zal maylendi, nechiyo buni ham yoraveramiz akalar, bizga yarashaveradi, ustasiga farqi yo'q deydi akalar. O'shandan qilamizda yoraveramiz. Xo'p, mana hozircha birda ketyapmiz. Ping 80, 85 bo'lib o'ynayapti akalar. Xo'p, yaxshi. Hozircha birda ketyapmiz, hammasi yaxshi. Xo'p, bu yoqdan o'tamiz akalar. Orqamizda Azi kelyapti. Yaxshi. Mana ustiga ham o'tamiz. Bunga ham o'tamiz akalar. Va mana u joydan endi mana u tarafni bosib turamiz va orqada hech kim kelmayapti. Ketdik akalar. Ye, chiqdik biz. Qani, mana Azi ham keldi akalar. U ham ko'taryapti o'ng tarafni. Keyin bu tarafdan chiqib kelyapti akalar. Orqasidan yana bir o'yinchi ham chiqib keldi. Qonday. Voy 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 voy. Voy voy voy. Ye. Ye. Ping akalar, ping, ping bo'libdi. Xo'p, kirdik va nihoyat baribir kirdik akalar. Ping 200 ga chiqib ketdi finishni oldiga kelganimizda. Keyin qotib turib, keyin birdaniga kirgizib yubordi akalar finishga. Xo'sh, ana endi 80 ni ko'rsatyapti hali ham do'stlar. 80 ga tushdi yana ping. Bu yog'i endi 16 ta o'yinchi kelish kerak edi. Qaranglar, biz oldinda turibmiz akalar, hech kim turmaydi-da bu yerda, ko'ryapsizlarmi akalar? Xo'p, 13 ta bo'ldi, yana 3 ta loy kerak. Va bo'ldi, 16 ta bo'ldi akalar, yaxshi. Bunisidan ham o'tib ketdik. Azi ham o'tdi bundan. Xo'p, endi keyingisiga o'tamiz do'stlar. Orqa qatorda turibmiz ikkalamiz. Va mana loylari tepib yubordik akalar. Ana endi keyingi zal. Keyingisida 8 ta o'yinchi olinadi do'stlar. Qaysi zal tushadi? Ha, shoptoli. Chekaroqda yur, shoptoli degan zal tushdi akalar, bo'ldi. Buni ham yoraveramiz, bu ham easy akalar, vaqti. Ketdik mana. Xo'p, bu yoqdan o'tamiz. Hoppa! Yordik akalar, gap yo'q. Qoch. Ha, yaxshi. Yaxshi akalar, yaxshi ketyapmiz. Sakra, shoptoli qisilib qoldik. Xo'p, hozircha birda ketyapmiz do'stlar. 8 ta o'yinchi olinadi bunda. Hozir biz birda ketyapmiz. Oho, orqada yeyishyapti akalar esa. Xo'p, sekin. Hoppa, yaxshi. Qoshga kalla qo'ymadik, yaxshi. Xo'p, mana keldik finishga ham akalar. Finishga ham keldik. Orqada kimlar bor? Kirdik akalar. O, mana Azi ham kelyapti akalar. Mana. Xo'p, endi bularni ham yana 8 ta kirishguncha kutib turamiz do'stlar. Hozir 6 ta kiribdi mana. Yana 2 ta loy ketyapti. O, ana u tarafda o'shalanib kirsa, bo'ldi, tugadi akalar. 8 ta bo'ldi. Davay endi junglingni qo'ying, tog'o. Xo'p, yana 8 ta loyni tepib yuboramiz bu yerda va 8 ta o'yinchilar qoldi. Ye, hammasi o'yinchilar ekan, gap yo'q. Botlar qolmabdi akalar, yaxshi bu. Bu yaxshi akalar. O'yinimiz sal qiziqroq bo'ladi. Vay, bal. Bu ham muzli zal akalar, bu ham eski o'sha yangi ochilgan paytida qo'shilgan zal bu. Ketdik bo'lsam buni ham yoraveramiz akalar. Opa. Hop, sirpanma bratishka. To'g'ri yur. Ha, deyapti akalar Azi. Xo'p, sakra. Yaxshi. Xo'p, birinchida ketyapmiz do'stlar, orqamizda Azi kelyapti. Xo'p, sakra. O, yaxshi akalar, tepib yubormadi, yaxshi. Xo'p. Bu yog'iga sirpanib tushamiz akalar, sekin o'ngroq qolamiz, sakraymiz. Ye bo'y, kirdik akalar, gap yo'q. Yana bitta top 1, o'sha ikkinchi top 1. Mana akalar, ko'ryapsizlarmi, ko'rinishlari o'zgarganda. O'yinni razrabotchiklari ishlayapti akalar. Yaxshi, o'yinni kuchaytirib borishyapti. Agar Fall Guys mobile versiyasi chiqmasa, mana shu kuchayib normalli bo'lib ketadi akalar. Ancha nima bo'lib ketadi bu ham, ommaviylashib ketadi. Xo'p. Bo'lsam keyingi nimasiga o'tamiz do'stlar, yana keyingi raundga, chunki bizga junglini qo'yib berish kerak bu tog'o. Biz junglini deb kirganmiz, lekin bu qo'yib bermayapti bu loy akalar. 3-chi raund ketyapti uji. Endi qo'yib bermasa bo'lmaydi akalar junglini, biz ko'rmadik-ku.
خب سکور همزه کلا خوب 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 باشدن یگر با اشته و او یاقه بوتلن بلن تولدر وارده کلا خوب برن چزل جنگلی جنگلی شابتاله جنگلی آنه این بالاسیه کلا مایله یولنه تابسنگ اتب که تسن دیگه زل چشده کلا بولنه یول تابسنگ اتب که تمس خراب توری لازم بود یاش لگه دومالاق باش لگه همه از که اوزم یول کرسد وارمه خریده خرید اوپا انه کردی لمن مشتاق جایلار بارده بونه خب کاش تورلر این جینلرم مثل یول ده آچ بیرم خراب تورلر اوپا نه کردی لمن کلا آخری که بارب چشب گتی گخشه خب بیا آگه آسقال ده کلا فینیش که آسقال ده یعنی بر قدم آچ بیری لبس که بر قدم یعنی بر قدم آچ بیری ده وای بیاد دیوگه کنو تخته شابتال ایترمه اون طرف آچل ده کلا اون طرف آچل ده دوای کتی قاچ شابتال وای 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 سکره سکره وای لای شب کتی که کلا یول آچل ده کتی باستی که کلا یول آچل ده یول آچل ده تست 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 تزلیک تست یا یتی که کلا وشی یه گپ رو من اون برین چوب کردی که کلا گپ رو بونستی که اول گردیک بیم الان بزم یول نو آچلشیگه قنچه دور خستمزو خوشتیک دوسته و منه انو لایلا قاب گتی اول گرمگن لایلا 16 ta o'yinchini oldik do'stlar mana o'ng tarafda orqada turibmiz va biz o'tdik do'stlar mana 16 ta loyni tepib yubordik va 16 tamiz qoldik do'stlar ana endi jungliyni qo'ying tag'osi jungli jungli onayni amal akalar bu ham amallasa o'tib ketadigan degan zal bu akalar amallab buni ham o'tib ketamiz bemalol bular easy vash akalar bular eski zallardan bular emas hop o'tdik akala hamma loyla kelyapti orqadan sekin sakra ay shoptoli mana qizilga tegib qoldik akala ketdik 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 sakra voy balchiq ko'ryapsizlarmi akala ana qizilga tegib bo'lmaydida biz ustiga tushib qoldik o'shaning uchun to'xtatib qo'ydi bizni xo'p yaxshi buni sizda 8ta ishtirokchi olinadi do'st voy onangni bolasi itarmasdan yura shoptoli xo'p akala уже bitta o'yinchi kirdi tezlashamiz va mana 5-chi bo'lib kirdik akalar aziz kirib bo'lgan ekan u mana oldi qatorda turgan ekan xo'p balchiqlar mana botlarni qaranglar akalar yurishini xo'p shoptol bularni yurishini ko'rib siqilib ketasizlar akalar xo'p yana 3ta loy kerak 3ta loy voy yo'qmi 3ta loy finishga boradigan ana bitta loy ketdi akalar yana 2ta loy kerak 2ta loy ana yana bittasi ketyapti akalar xo'p menta degani bor ekan bu yerda xo'p mana bitta qoldi bitta va aki 82 degani kirdi akalar bo'ldi yordik bunisini 8ta o'yinchi olindi ana endi top 1ga harakat bo'ladi bu yoqga do'stlar top 1ga qo'yib bersa dahshat bo'lib ketardi akalar junglini qani junglini qo'ying tog'o junglini qo'ying junglini vay loysiz vashe honey drop akalar tushib ketsang loysan degan zal bu akalar mayli endi bunisini ham amallab o'tib ketamiz xo'p yaxshi bunda mana shu shoptolarni tushirib yuborish kerak edi keyin o'zimiz sekin asta bu yog'iga olib ketaveramiz akalar tushib ketsa loy bo'ladi qoch shoptoli aziz ekan bu akalar yonimizda sakrab yuribdi xo'p xo'p sakra ay shoptoli ulgurmadik akalar yaxshi bu qavatda hech kim yo'q akalar bu qavat o'zimizga xo'p uyshi 5ta tushib ketdi 6ta 7ta do'stlar yordik vashe gap yo'q hammasi tushib ketdi akalar yorib tashladik vashe yana top 1 akalar 3-chi top 1 3-chi raundda 3-chi top 1 junglini qo'yib bermadi bu loy akalar xo'p akalar 38-chi urinishda junglini qo'yib berarmikan bu tog'a opa ye akalar mana jungli ketdi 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 davay akalar junglini yoramiz hozir mana akalar zalni ko'rib turibsizlar vashe chiroyli ishlangan ketdik akalar bosdik xo'p bu yerda mana balchiq bor akalar botqoqlik buyerdan o'tib ketamiz sekin asta va mana ularni ustidan o'tishimiz kerak edi bo'lmasa yopishib qoladi loy bo'lib xo'p mana u joy menga yoqdi akalar mana shu joyni zo'r qilishibdi mana shunaqa narsa yo'q edi stumble guysda fall guysda bor edi sakra shoptoli buni ustidan 2 marta sakrab bo'lmas ekan akalar ko'rdinglarmi 2 marta sakradik qorni bilan sirpanib tushib ketdi pastga o'shaning uchun 2 marta sakrab o'tirmanglar bunaqani ustidan akalar xo'p endi bu yoqqa o'tamiz mana u loylar nima turibdi tushib ketdik akalar xo'p mana u loyla kutib turibdi bu yerda akalar nimaga kutib turibdi bular desam va tushib ketdik akalar bular o'shaning uchun kutib turgan ekan bu loylar o'shaning uchun kutib turgan ekan akalar hammasi botmi bular akalar qaranglar voy sakra opa ye yordik akalar mana aziz gamer yonimizda yuribdi akalar gaga xo'p mana u toshlarni ustidan o'tamiz akalar botqoqdan o'tib ketamiz balchiqdan va mana
Xo'p, ochil, opa. Yordiga kelaman. Jungliddan ham birinchi bo'lib yetib kelyapmiz do'stlar. Aziz orqamizdan kelyapti har doimgidek. Va mana yordiga kala jungli zalini ham ko'rdik va shitchotga ishlangan zal menga yoqdi akalar. Xo'p do'stlar, demak, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Dito Uz kanali bo'ldi do'stlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.